Assalomu alaykum. Sizlar bilan ko'rib turganimga bir bor xursandman. Bugundan Xudo xolasa yana video uroklarimizni muntazam ravishda davom ettiramiz. Sababi orada ozgina uzilish bo'lib qoldi. Edu Expo Выставка ko'rgazmalar bilan ovora bo'lib qolib, video uroklarga biroz vaqt yetmay qoldi. Va albatta, endi bu yog'iga har doim to'xtatmasdan videolarni davom ettiramiz. Xo'p. Bugungi qiladigan ishimiz Xudo xolasa HTML CSS o'zi bilan, ya'ni bootstrap aralashmagan holatda, chunki ko'pchilik shuni so'rayapti. HTML CSS o'zi bilan bitta mehmonxonani saytini yasaymiz. 3 ta sahifali. Ya'ni qanaqa bo'ladi? Oldindan aytaman, bu faqat basic bo'lganligi uchun media query, ya'ni CSS media query, ya'ni responsive hozir qilmaymiz. Keyingi darslarimda unga alohida to'xtalib o'tamiz. Ya'ni hozir hech qanaqa ortiqcha featurelarsiz HTML CSS o'zi bilan mehmonxonani sayti. Ko'rinishi anaqa bo'ladi, ya'ni kirganda home page, mana bu logotip bo'ladi, ya'ni HPT deb nom berdik. Navigation barda URL 3 ta pejli, showcase bo'ladi, background image. Pastga tushganda ikkiga bo'lingan, chap tarafda rasm, o'ng tarafda ozgina history of hotel, like about us. Va 3 ta bo'lim. Ya'ni mana bu ikonkalarni font awesome olingan, ya'ni unga mana fontawesome.com mana saytga kirib ko'proq ma'lumot olishingiz mumkin. Font awesome, ya'ni bu tayyor ikonkalar rasm ko'rinishida emas, ularga klass berib turib, klass orqali mana ikonkalarni chiqarsa bo'ladi. Ya'ni bu veb-saytni tezroq ochishini ta'minlaydi. Va 3 ga bo'lingan va footer. Xo'p, keyingi bekatda about. Men qisqagina xuddi o'sha navbar bu ham 2 ga bo'lingan, chap tarafda ozgina text, o'ng tarafda rasm va yana bitta showcase, ya'ni background image, ichida what our guests say, ya'ni ikkita, ya'ni testimonial deydimi, yoki review va contact page da oddiygina text, rasm, 3 ta input, 2 ta input, the text area va submit knopkasi va pastda yana boyiga font awesome ikonkali va eng pastda footer. Demak, asosiy ishimizni mana bu rasmdan boshlaymiz. Главный rasmlarni odatda menda Pexels degan sayt bor. Pexels.com. Hozir buni ochib turguncha, sababi studiyamiz biroz chekkaroqda joylashgan, internet not the best. Xo'p. Ungacha men mana shu fayllar hammasini bitgan holatini va rasmlarini mana shu YouTube'da descriptionda qo'yib qo'ygan bo'laman. Endi sizlar rasmlarni tayyor olib ishlatishingiz mumkin. Ya'ni Pexels mana bu sayt bu copyright free, ya'ni tekinga ko'chirib olsa bo'ladigan, hech qanaqangi keyinchalik sizlarga issue, ya'ni copyright issue'lar kelmaydigan sayt. Ya'ni menga istalgan yozib, nima kerak bo'lsa, o'sha rasmlarni ko'chirib olib ishlatish mumkin. Mana shu yerdan olganman mehmonxonaning rasmlarini. Xo'p. Bugundan Visual Studio'da boshlamoqchiman ishimni. Chunki ko'pchilik shu narsani so'radi. Brackets juda oddiy, shunga boshdan tayyorlab boraveringlar degan holatda. Demak, papka ochib olganman, hotel website va image rasmlarni qo'yib oldim ichiga. Ya'ni o'sha ikkita odamni gaplari, ikkita foto, ya'ni backgroundga background rasm bo'lib turadigan showcase, ya'ni bu backgroundda turadi va test background ni ham ishlatamiz. Xo'p. Birinchi galda index.html dan boshlaymiz. Va shu yerda o'zida folder CSS va CSS ichidan style.css, ya'ni budan sal kattalar bo'lar ekan. Hozir men yoz juda katta bo'lib ketib qolishi mumkin. Mana demak CSS, image va index. Indexdan tashqari hali yana about va contact page ham yaratamiz. Men boshlanishiga shu. Demak, buni ozgina uzoqlashtiramiz. Xo'p. Har doimgidek doc type HTML. Men hozir juda ajoyib bir narsasi bor ekanki, Visual Studio'da extension, ya'ni bitta synchronize qilishingiz bilan HTML mi, JavaScript mi, CSS mi nimadir qolib ketgan bo'lsangiz yoki nimadir yozmay qolgan bo'lsangiz, avtomatik to'g'rilab berar ekan. Men ham hozir kichkina harf bilan yozdim, katta harfga o'girib berdi. Bilmadim, hozir kichkina harfga yozishga o'rgangan edim. Menimcha to'g'risi katta harf bo'lsa kerak. Demak, mana settingsdan hozir 1 daqiqa yozuvni sal kichraytirib olamiz. 42 olib ketib qolibdi, 36.
bo'ladi menimcha. VPN koddami. Settings 32, let's make it 32. Well. Demak, boshlanishiga HTML, ikkita tag ochib yopamiz. Hop, head o'zi ochib beradi va title yozamiz. Aytaylik HBT hotel website. Montaj 6 ta joylanyapti, saqlanib qolsam, gunoh qo'yapman. Bu yaxshi. Keyingisida link qo'lda yoza qolamiz. Link tag rel style sheet, sababi rel boshqa link boshqa maqsadda ham ishlatiladi, ya'ni ikonkasi uchun. Va rel style sheet href ikkita qo'shtirnoq. Endi bu yerda style.css o'zini yozmaymiz, sababi bu hozir papkani ichida, shuning uchun css/style.css yani birinchi papkani ichiga kirib keyin. Hop. Hozircha shu ikkita asosiysi. Bundan tashqari yana ko'p, misol uchun width degan har qanaqalar bor. Ularni keyin ya'ni responsive website qilayotganda bitta-bitta tanishtirib o'taman, lekin hozirga shu yetadi. Headdan keyin albatta bizda body boshlanadi. Hop. Endi buni ham ochiq qoldiraman va albatta mana bu biz hozir 0 dan yozayotganimizni ham alohida ochib olamiz. Okay, demak, buni o'rtaga olsak, bu yerda tayyori va bu yerda biz yozayotganimiz. Demak, hozir endi HTML5 dagi semantik tagslarni ham ishlatishga harakat qilamiz, faqat divdan tashqari. Endi ulardan bittasi header. Headerga men navigation bilan men bu showcase, ya'ni enjoy your stay va background image mana shu ikkita главный sectionni header ichiga qo'yaman. Ya'ni headerga men navigation menyuni o'zini ham qo'yib turib, ikkinchini section div ichiga olsam ham bo'ladi, lekin hozircha ikkalasini bitta narsaning ichiga qo'yaman, ya'ni header ichiga. Demak, header ichi bo'lgandan keyin birinchi navbar va showcase. Xo'p. Bu navbar uchun ham HTML5 semantic taglaridan nav degan tag bor va bunga ID beramiz. Navbar. Xo'p, demak, nimaga ID? Sababi men bilaman, что navbar ID-ni boshqa ishlatmayman hech qaysi elementda, ya'ni boshqa ID beraman. Class berish ham o'zingizlarning ixtiyoringizda, ID berish ham o'zingizlarning ixtiyoringizda. Lekin bir marta ishlatiladiganlarga navbar, ya'ni ID bergan ma'qul. Xo'p, endi navbar berdik. Endi buning ichidan navbar vazifasi bizda hozir mana shu background color olish bo'ladi va bizga yana bitta boshqa klass kerak bo'ladi. Background colordan keyin o'rtaga olib berish uchun, ya'ni bu chap o'ng tarafdan. Buning uchun buning ichidan alohida yana bitta div ochamiz endi. Class container bo'ladi. Ya'ni navbar vazifasi background color olish, containerga o'sha background color ichida o'rtaroqga olib berish bizning contentni. Xo'p. Container ochganimizdan keyin bitta h1, ya'ni h1 hozir o'zi rasm qo'yilishi kerak, logotip bilan, lekin bizda hozir rasm logotip yo'q, shuning uchun oddiygina h1 ni o'zini yozib qo'ya qolamiz. Demak, h1 ga bunga endi class beramiz, logo deb. Va logoni ichidan bitta anchor, ya'ni href ochamiz, чтобы mana shu logotipga bosganda home page ga qaytib qolish uchun. Bunga endi href bu yerda o'zi qoladi, sababi shundoq ham home page damiz. Qolgan ikkita pagelarda index.html linkini qo'yib qo'yamiz. Xo'p, demak, ya'ni hbt. Refresh. Mana, xo'p, chekkadan boshladik. Endi h1 dan keyin ul. Ya'ni ul odatda navigation bar, ul li, ya'ni unordered list va list item bilan amalga oshiriladi. Xo'p, ul beramiz. Buning ichidan li. Li ichidan, ya'ni bu list item bo'lgandan keyin albatta anchor, sababi bu har bittasi link bo'ladi, ya'ni bosganda boshqa pejga o'tadigan. Har bittasiga href. Ya'ni bu shu yerda o'zi qoladi, bu home.
xuddi shuni ko'chirib ikki marta yozamiz. Demak, bu hozir mavjud emas, lekin about.html ga link qilib turib about usmidi? Yo'q, about o'zi ekan. Kichkina harflar bilan ekan mana. About home ham kichkina qilib qo'yamiz. Uchinchisi contact.html. And this one's going to be contact. All right. Demak, 3 ta href bilan endi bularga klass berish hojati yo'q. Shunda ham navbar id orqali navbar ichidagi li anchor hisoblashimiz mumkin. Lekin yana bitta men birinchisiga klass qo'shib qo'yaman. Current. Ya'ni active class, ya'ni user bilish kerak. Mana bu ko'rganinglardek current class mana home da rangi boshqacha, background ham boshqacharoq. About ko'rsam about da bo'ladi, contactda. Shuning uchun buni ham qo'shib qo'yamiz. Bu index.html da home da turadi, about da bunisida, contact da bunisida. Demak, navbar bo'ldi. Refresh. There it is. Buni biroz yaqinlashtirib olsam ham bo'ladi menimcha. Hop. Endi mana shu navbarni qurib oldik HTML ni. Endi shuni o'zini hozir CSS ni bitta to'g'irlab chiqamiz. Endi shu turgan holatda style.css. Demak, shunday ikkiga bo'lib olsak ham bo'ladi. HTML, CSS demasa, to'g'ri, mayli hozir yo'qotib shu kerak emas bo'lsa. Hop. Style.css da navbarni boshlashdan oldin bir nechta klasslarimiz bor, ya'ni reset oldindan belgilab oladigan o'shalarni bitta yozib olamiz boshida. Ya'ni komment ichiga yozaman reset. Yulduz yozgandan keyin bu HTML dagi hamma elementni select, ya'ni target qilib beradi menga. Ya'ni body, HTML, h1 hammasini bunday qilib turib margin 0. Excuse me. Padding 0. Nimaga? Sababi bodyda ham, headerlarda h1, h2, ul, paragraf hammasida default, ya'ni pomolchan yo'q, HTML o'zi berib qo'ygan margin va paddinglari bo'ladi. Shuni men yo'qotmoqchiman. Ya'ni boshdan 0 qo'yib olaman, keyin bundan keyin kelganlar o'zim xohlaganimni beraman. Va bundan tashqari box sizing border box. Ya'ni biron bir elementga padding yoki border bersam ham ichidan bergan taqdirda ham bu anaqani ya'ni boxni kattalashtirmaginda o'sha razmeri qanaqa bo'lsa o'shani ichida qoldirgan. Borderni ham, paddinglarni ham shu maqsadda. Buni hozir ko'ramiz nima maqsadda ishlatilishini. Xo'p. Keyingisiga main styling. Ya'ni asosiysi har bitta elementga berib turgan HTML ga va body ga qo'yamizda. Font family. Hozir borni ishlatamiz, ya'ni oddiygina sans serif. Menga shuni o'zi yoqadi, ya'ni просто ortiqcha anaqalarni olib tashlaydi, T deganimda T-larini, boshqalarini. Font family, sans serif, HTML va body bu degan hamma elementga ta'sir qiladi degani bo'ladi. Xo'p, keyin aytaylik anchor. Ya'ni bizda anchor odatda underline bo'ladi, ya'ni pastiga chizuvchi chizilgan bo'ladi va rangi ko'k yoki visit qilib bo'lingan bo'lsa, siyoh rangli bo'lib turadi. Shuni men hamma joyda color 3, ya'ni to'q seri kerak joylarda o'zgartiramiz, boshqa joylarni yana va text decoration none. Ya'ni pastiga chiziqchasini olib tashlagan degani. Chunki mana to'g'ri bu yerda oq, lekin mana bu yerda qora, yana boshqa joylarda, ko'p joylarda qora anchor ishlatamiz. Shuning uchun by default qora qo'yamiz. Ya'ni qora emas, ochroq qora. Xo'p, keyingisi h1, h2, h3. Mana shu glavni 3 ta ishlatilgan taglarimiz, bularni bunday yozib, ya'ni boshida ikkalovini ham margin va paddingini 0 qo'ydik. Endi bu yerda mana shu 3 tasini sabab bilaman, mana buni ham h3, h1 pastidan joy bor, padding. Ya'ni har bittasiga class berib alohida berib o'tirmayman, mana men bitta ham. Shuning uchun padding bottom, ya'ni faqat pastga 20 piksel berib qo'yamiz.
Xo'p, mana bu anaqa menga shunaqa sahifani qilib beryapti. Mayli, yomon emas. Visual Studio'ni o'zi. Va oxirida paragraf o'zini ham margin, ya'ni tepa bilan pastga 10 piksel, chap bilan o'ngga 0. Ya'ni biz oldindan har bitta, ya'ni klass orqali emasda, tag orqali hamma elementlarga target beryapmiz, ya'ni hammasida mana stil bo'lsin. Paragrafda bu, bunda bu. Xo'p. Endi mana bu shart emas menimcha. Bundan yoqtiramiz. Ya'ni bu o'zdan style.css, ya'ni bemalol ishlash uchun. Endi bizning HTMLda birinchi navbardan boshlangan, shuning uchun id orqali panjara qo'yib #navbar navbardan boshlaymiz. Qo'yib qo'yar ekan. Ya'ni birinchida tak qo'yalarni keyin yozib olamiz. Xo'p. Navbar background color xuddi boyaga 3. Ya'ni mana qora qilib berdi, lekin tekstlar ko'rinmay qoldi. Chunki tekstda ham hozir va backgroundda ham rangi bir xil bo'lib qoldi. Buni hozir to'g'rilaymiz, ya'ni navbar background color bu bo'lyapti va keyingisida color endi FFF, ya'ni oq. Lekin shunda ham ta'sir qilmadi. Sababi navbarga общий emas, anchor berilgandan keyin imенно navbar ichidagi anchor tagga alohida men oq rang berishim kerak. Va overflow auto qilib qo'yaman, ya'ni har doim shu yerda bo'lib turishi uchun. Xo'p. Keyingi endi navbar ichidagi boyga anchorga beramizda alohida, ya'ni color white. Ana endi chiqdi. Chunki bu ham anchor edi, mana bu uchtasi ham anchor tags. Xo'p. Navbar va navbar A. Keyingisi endi hash navbar h1. Endi h1 bo'lgandan keyin biz bilamiz, işte o'zi bu ham h1 ham UL ham block level element, ya'ni ichida bir 3 ta harf bo'lsa ham polniy hamma qator olib turadi. Shuning uchun bu yerda buni chapga, buni o'ngga o'girib olish kerak. Uning uchun navbarga float left beramiz. Buni o'tganda, ya'ni mana shu elementni chap tarafga suradi, ortiq joylarini olib tashlagan holatda. Lekin bunga ehtiyot bo'lish kerakki, float left bo'lgandan keyin element o'sha joyda turadi, ya'ni header ichida. Lekin yo'qolib qoladi. Xuddi o'tda yo'q deb yozib, background color ham yo'qolib qolish ehtimoli bor. Uni endi to'g'rilaydigan joyimiz ham bor. Hop, navbar h1 float left va aytaylik, ozgina padding top beramiz bunisiga. Padding topga 20 piksel. Mana. Ya'ni tepadan pastga ro'parasi tushdi. Endi keyingi qiladigan ishimiz mana bu UL ni o'ng tarafga olish. Shuning uchun hash navbar UL, so it's going to be float right, va list style none, ya'ni boyagi nuqtalarni olib tashlaydi, ortiqcha narsalarni. Mana bu chapga, bu o'ngga ketdi. Endi keyingisi, ya'ni navbar UL li dan keyin UL li. Ya'ni endi UL ichidagi list ayrimdan unga birinchi beradiganimiz display inline bersa bo'ladi. Ya'ni o'shanda anaqa bir tekstda chiqarib beradi. Yo'kida hozir har doim shuna qilardi, endi boshqacha usulda qilamiz. Bunga ham float left. Ya'ni mashlarni o'zini xuddi shunday holatda chap tarafdan yana bitta qo'yib keladi. Hop. Endi navbar UL li buni ham ko'chirib turib, endi ichidagi anchorga, endi anchorga nima beriladi? Padding beriladi tepadan pastdan qilib turib. Hop, lekin float left bo'lgandan keyin buni hozir padding tepasidagisi ta'sir qilmay qolishi mumkin. Shuning uchun birinchi galda bunga display
inline block beramiz. Ya'ni bu narsani o'zgartirmaydi, hozir endi padding berganimizda to'g'ri ta'sir qiladi. Display blockdan keyin padding 20 piksel, ya'ni tepadan, chapdan, o'ngdan, hamma tarafdan. Mana. Ya'ni menimcha bir xilda tushdi deb o'ylayman. Tak, qani ko'raylik. Yo'q, demak tepadan tagmantda ham shunaqami? O'rtada turibdi bu yerda qoq. Shuning uchun 20 ni sal ko'paytirish kerak. Qani 20. Tak, mana holatini 25 ekan bo'ldi. Hamma brauzerda hamma qilish mumkin. Demak, 25. Bo'ldi, men bilan deyarli tushdi. Endi ULLI dan keyin tanasiga e'tibor qaratib olamiz. Ya'ni xuddi shuni o'zini olamizda yana. Hover, ya'ni mishka, ya'ni cursor buni ustiga kelganda hozir mana qo'l paydo bo'lyapti, cursor bu, lekin boshqa narsa ham. Ikkita narsani o'zgartiramiz. Background color uchmas, endi to'rt qilamiz, ya'ni boshqacharoq va o'zini rangini color qilib turib, tak, mana bu tillararo, ya'ni och saruvroq rang F7C08A. Ya'ni bu bunaqa rangni beryapti bizga. Mana mishka ustiga kelganda va xuddi shu holatda virgul qo'yib turib, tak, navbar ULLI a.current. Ya'ni current klassi bo'lgan anchorga ham, ya'ni bizda hozir faqat birinchisida. Refresh, mana. Demak, bu hozir bizni home page'damiz degan ma'noda shu yerga qo'yib beradi. Demak, bu bo'ldi. Endi keyingi o'tadigan ishimiz bizda konteyner. Ya'ni nimaki? Bu bo'ldi, endi buni bundoq turib o'rtaga surib berishimiz kerak. Tak, bu nuqta konteyner. Sorry. Birinchi galda nima qo'yib olsak bo'ladi? Width 70% qilib turib, ya'ni o'tgan darsda qilganimizdek margin auto qilib qo'ysak bo'ladi. Lekin bootstrapga tayyorlanish uchun bootstrapda qanaqa max width, ya'ni falon bir anaqadan o'tib ketmagan degan ma'noda. Ya'ni birinchi max width 1100 piksel qo'yib olamiz. Ya'ni konteyner anaqasi hech qachon 1100 dan katta bo'lib ketmaydi. Ya'ni bu yoqqa qoladigan bo'lsak, mana. Mana hozir shu turishda konteyner uzunligi 1100 piksel. Lekin uni endi o'rtaga olib qo'yish uchun shunchaki margin auto qo'yadigan bo'lsak bo'ldi. Xuddi ana width 70% bilan margin autoda bitta narsa, faqat bu yerda foiz emas, max width, ya'ni 1100 dan oshib ketmagan, kichkina bo'lishi mumkin, lekin oshib ketmaydi. Ana o'sha maqsadda mana narsani qo'yib oldik, bo'ldi. Demak, menimcha bizda header bitdi. Boshqa bo'lgan ish qolmadi. Endi konteynerdan keyin yana bizda hozir ko'p ishlatiladigan, qayta ishlatadigan klasslarimiz bor. Ya'ni background colorga, linklarga, yana hamma narsaga o'shalarni ham bitta yozib chiqamiz. Aytaylik, birinchi galda text primary. Ya'ni bu главный text rangi xuddi boyagi color mana bundan qo'yib olamiz. Ya'ni главный text rangi mana shunaqa bo'ladi. Xo'p, text primary dan keyin nuqta lead. Ya'ni bu font size 20 piksel. Buni ham hozir razmerda ishlatamiz paragraflarda. Xo'p, keyingisi nuqta btn. Ya'ni knopka. Bootstrapda ham mana shu btn klass bilan ishlatiladi. Biz ham shuning uchun btn ni qildik. Ya'ni bitta yozib chiqamiz, demak bunga. Birinchi galda display inline block. Ya'ni ortiqcha joy olmaydi o'zidan boshqa, ya'ni div ga bersak ham, btn ni button emas, div ga beradigan bo'lsak ham inline blockdan keyin faqatgina o'zini razmerini olib qoladi. Ortiqcha joyi, ya'ni display block level bo'lmaydi, inline block bo'ladi. Hop, display block, font size 18 piksel beramiz va color oq, ichidagi color oq, background
background color boydagi 3 ta uzr 3. Hop, background color padding beramiz albatta. Aytaylik, tepa bilan pastga 13 piksel, chap bilan o'ngga 20. Odatda chap bilan o'ngga ko'proq bo'ladi, shuning uchun uzunroq bo'lib ortiqcha turishi uchun. Border none, chunki agar buttonga beradigan bo'lsak, uni o'zida border bo'ladi, uni none ga set qilib qo'yamiz. Va albatta cursor bo'lganda pointer, ya'ni knopkaga kelganda clickableligini bildirish uchun shu narsani qo'yamiz. Va albatta nuqta btn hover, ya'ni mana shu mishka knopkamizga ustiga mishka kelganda nima qilamiz? Background color mamnundan qilamiz, boyagi f bla bla bla. Ya'ni shu tillararo rang. O'zini rangini color uch. Ya'ni background bilan almashyapti. Hop. Endi bu birinchi default knopka bo'ladi. Bizda endi boshqa knopkalar ham bor. Ya'ni btn light, ya'ni birga ishlanadi. Bular bilan endi btn light bo'lgandan keyin buni background color hash bilan f4 ya'ni bu och seri o'zini rangi color uch. Bu light, ya'ni background oq bo'lib turadi, front o'zini rangi color background color ni oq bo'lib turib ketsam. Demak, light da bunaqa bo'ladi. Keyingisi aytaylik btn dark da, ya'ni background color 3 va rang o'zini rangi esa oq. Hop. Ikkita btn, ya'ni btn light va btn dark ikki xil knopka bo'ladi. Endi xuddi shunaqa bg dark va bg light bo'ladi. Bu backgroundga biror bir showcase yoki divga background color berish uchun, ya'ni nima bitta. Bunda background color bunaqa, bunda seri, ya'ni bunda light, bunda seri. Hop. bg dark bergandan keyin buni background colorga 3 beramiz. Ya'ni background color o'zini rangiga albatta oq. bg dark. Xuddi shunaqa yana nuqta bg light background color ga hash f4 va color ga xuddi shunaqa 3. Ya'ni biz oldindan tanlaymiz, bularni hammasini hozir ishlatamiz, o'shanda yana misolda ko'rasizlar. Va albatta yana bitta kerak bizga bg primary, ya'ni bunda background color boyiga tilla rang bo'ladi. Tepadan ko'chirib pastga olib qo'yamiz va color bunda ham 3. Hop. Albatta bizga yana bitta klass kerak bo'ladi, clr degan. Bunga clear both berib qo'yamiz. Bu nimaga kerakki? Boyagi float, left, right, chunki 2 ga bo'lamiz, 3 ga bo'lamiz, o'shalar float bo'lgandan keyin boya aytganimdek bir-biriga ta'sir ketib qoladi. Ya'ni o'zidan keyin kelayotgan elementlar buning ustiga chiqib qolish ehtimoli katta. Shuni yonini olish uchun har bitta float ishlatgan elementdan keyin clear both berib ketishimiz kerak. O'shaning hisobiga bu yerda bitta div berib qo'yamizda, keyin dalshi yana davom etdi. Undan keyin kelayotgan elementlar xuddi yangi qatordan boshlab davom etish uchun. Hop. Demak, hali ishimiz klass ishlatmadik. Endi boshlaymiz. Bismillah. Ya'ni davom ettiramiz. Navbardan keyin endi bu yerda div ochamiz. Ya'ni id berib showcase. Ya'ni bu yerda bizda endi bu ikkinchi part, ya'ni this one. Pastdagisi bo'ladi. Hop. Showcase ichida nuqta ko'p narsa bo'lmaydi. Buni ham ichida albatta nuqta container ochamiz. Div class container. Ya'ni container o'sha o'rtaga olib beradi, max width set qilib, shu ikkita chetga olib chiqib qolmaydi hech qachon. Xo'p, bundan keyin bizda bu yerda bo'ladi h1.
Tak, e'tibor bersanglar, h1 ni ham ichida mana bu enjoy degan klass rangi boshqacha. Shuning uchun h1 ni ichida yana boshqa h1 qo'yib o'tirmasdan shunchaki bitta span ochamiz. Span nimaga kerak? Shunaqa boshqa paragraf orasidagi yoki h1 larning ichidagi tekst rangini boshqacha qilmoqchi bo'linsa, mana spanga beriladi. Bo'ldi, spanga boya klassni beramiz. Barobar. Ya'ni text primary. Yani text primary ni mana bu yerda berib qo'ydik. Where was it? Ya'ni rangi mana bunaqa tilla rang bo'ladi. Shu bizga kerak. Tilik enjoy va tashqarisida your stay. Qanaqa bo'ladi bu? Mana. Demak, bu ham konteyner ichida enjoy your stay o'rtada turibdi va ideal ishlayapti. Xo'p. H1 dan keyin tagidan bitta paragraf. Paragrafga endi Loren bir 20 qilib naqladigan bo'lsam, ya'ni sizlar bir dummy text yozib qo'yasizlar, bir 20 ta so'zlikdan, ammo ya'ni просто enjoy your stay tagidan Loren Epson. Buni ham extensioni bor, keyingi darslarda ko'rsatamiz. Xo'p, paragrafdan keyin bitta button qo'yamiz. Buttonga anchor ishlatamizda. Tak, anchor etilik and learn more. Ya'ni bosganda qaysidir page o'tib ketadi. Ya'ni about us ham yoki learn more about us deylik. About us va bunda href beramiz. About.html ga hali yo'q. Va bundan keyin class beramiz bunga. Ya'ni boyiga btn. Ya'ni default. Mana bu knopka bo'ladi. Hover bo'lganda rangi o'zgaryapti, o'zi bo'lsa qora bo'lib turibdi. Endi buni ham HTML bitdi. Endi buni ham CSS ga o'tib backgroundga image beramiz, buni pastroq tushiramiz, o'rtaga olib hammasini cho'tka qilib to'g'rilaymiz. Ya'ni mana bu holatga keltirish uchun. Xo'p. CSS mana bu glavniy falan yozib oldik, ishlatishni ham boshladik. Endi bunday aniq qilib turib showcase section. Birinchidan id showcase. Hozir nima qilamiz bunga? Birinchi galda background image beramiz. URL, ya'ni bu yerda image tak. Da CSS papkani ichidamiz. 2 nuqta qilib bitta orqaga qaytib, keyin image ichiga kirib showcase.jpg. Tak, buni mana qilish uchun bitta qo'shtirnoq qilib qo'yamiz. Va background repeat, no repeat, agar mana bu yerda katta ekranda ochib qolinadigan sig'may qolsa bir nechta qo'ymagin degan ma'noda. Va background position center, ya'ni o'rtasiga fokus qilgan. Va background size cover, ya'ni agar mabodo kichkina bo'lib qoladigan bo'lsa, lekin rasm yetarli katta, cover ehtiyoji yo'q, lekin katta ekrandan ochib qo'yganda polностью to'ldirib berish uchun. Mana. Ya'ni boyagi rasm backgroundga tushdi. Xo'p, endi showcase height, ya'ni balandligini. Minimum balandlik kerak bizga, shuning uchun hozircha biz 600 piksel qilib set qilamiz. To'g'ri, telefonda 600 piksel уже o'zining razmeridan 2 barobar katta bo'lib ketib qoladi, lekin hozir telefonga mo'ljallanmayapmiz, faqatgina websayt kompyuterning o'ziga. Ya'ni mana 600 piksel bo'ldi. Rasm o'rtada ko'rinib turibdi, xuddi shunaqa. Endi mana bu rasmlarni, yozuvlarni biroz pastga tushiramiz, bo'ldi. Demak, nuqta showcase. Tak, bitta narsa esdan chiqib qolibdi mana bu yerda. Container h1 da. Sababiki showcase va container bu ikkitasi baravar kelyapti. Color, text align center, padding da. Shuning uchun containerdan keyin yana bitta div ochib olamiz deb o'tdi. Bunga class berib showcase content. Ya'ni mana hammasini bitta qilib elementga olib berish uchun. Shunda biz har bittasiga alohida text align center rangdan berib o'tirmaymiz, kat qilib turib
Ctrl X va Ctrl V. Mana bu divni ichiga qo'yamiz. Hop. Keyingi. Hech o'zgarmaydi bu yerda. Ana endi mana bu kodni yozganimizdan keyin CSS da demak nokta showcase ichidagi showcase content. Birinchi galda text align. Text align center beramiz. Va color oq. Not the color va padding top. Ya'ni tepadan pastga 170 piksel. Tak, shu amamni ham ID qilib qo'yaman, bu class bizda. Mana enjoy your stay, showcase content, bla bla bla. Xo'p, bu ham bo'ldi. Endi keyingisi albatta H1 ni razmerini kattalashtirish kerak, chunki bu yetarli emas bizga. Showcase ichidagi H1 font size 60 piksel beramiz. Tushdi. Va men paragrafni ham knopkadan ozgina tushirish uchun showcase paragraph padding bottom 20 piksel. Shunda mana knopkadan ajraldi va takmanga yaqinlashmagan, shuning uchun bunga padding bottom va font size 20 piksel beramiz. Mana tekstni razmerini biroz kattaroq qilish uchun. Bu ham bo'ldi. Ya'ni background image H1 ozgina text va knopka botasi bosganda HTML o'tadi, lekin hozir bizda yo'q. Buni ham create qilamiz. Demak, header bitta, ya'ni navigation bar bilan showcase. Ya'ni bu ham ancha ish. Endi keyingisi mana ikkiga bo'lingan holat, ya'ni birinchisida rasm, ikkinchisida text, content va knopka. Qanaqa qilamiz? Birinchi galda HTML ga o'tib, HTML dan boshlab olamiz. Xo'p. Headerdan keyin section ochamiz, ya'ni div o'rniga section ishlatamiz va bunga ID beramiz. Home info, ya'ni informatsiya. Ichida qaranglar, sirazu ikkita rasm. Birinchisiga promoy div qo'yamiz. Ikkita div, ya'ni chapdagisiga, o'ngdagisiga. Div va pastda yana div. Ikkita div. Birinchisiga class beramiz. Info image. Ya'ni bu o'zi qovuradi. Buni endi anaqasini u yerdan set qilamiz, ya'ni CSS dan. Ikkinchisiga ham class beramiz. Bu info content. Xo'p, info content ichida xuddi mana bunga o'xshab. Tak, birinchi bu yerda h3 emas, h2 yozamiz. Tak, bu yerda ham endi birinchi span ochib olamiz va bunga spanga class text primary. Demak, text started the history of our hotel. Okay, ya'ni hozir bizda ma'nosi chiqyapti, history of our hotel. Tak, echkini tegidan bitta paragraf. Aytaylik, paragraf bir lorem qilamizda, bir 50 qilaylik. 50 ta so'zdan iborat ozgina text. Va buni ham tagida xuddi boyagi narsa, faqat boshqacha knopka bo'ladi. Anchor ochamiz bu yerda ham. Tak, href, bu ham about html ga o'tkazib yuboradi. About.html class. Endi qaranglar, bu yerda btn beramiz va ketidan btn light. Ya'ni to'g'ri, mana bunda background color bilan color boshqa, lekin buni undan keyingi kelayotgani birinchisi bilan konflikt bo'lib qolsa, ikkinchisi kelayotgani ustun keladi. Ya'ni bu yerda endi text rangini qora, backgroundini light qilib beradi.
Tak botga ham misol uchun read more. Ana, demak hammasi oxirigacha knopka chiqdi, bu chiqdi, hammasi bo'ldi. Birinchisi bu, ikkinchisi bu. Bu ham HTML bitdi. Endi buni ham CSS ga o'tib, CSS dan to'g'rilaymiz. Hop. Hash home info. Tak, bunga ham birinchi galda fixed height beramiz. Ya'ni bunga ana 600 bo'lgan bo'lsa, bunga 400 beramiz. Height 400. Shunda shuni o'zgarmaydi, просто mana 400 berildi. Home info ga faqat shuni o'zi. Endi home info image, ya'ni boyagi rasm. Bu ikkitasini endi bittasini float kelani float qilib turib, width 50% berishimiz kerak. To'g'ri, ikkita narsa 100% ichida 50-50 bo'lishi uchun. Float left width 50%. Chunki hali uni o'zida hech narsa yo'q, shuning uchun hech narsa chiqayotgani yo'q. Endi home info image HTML dan to'g'ri yozdimmi? Info img hayron bo'ldim, chunki men 50 gacha bo'lish kerak edi. Hop, width 50%, endi bunga height 100% beramiz. Ya'ni 100% degani parentini heighti 400 piksel bo'lsa, buni shu 100% deganda parenti bilan bir xilda qilgan. Ya'ni bunday qiladigan bo'lsak, bu yerda inspect mana info image, mana bu highlightda mana bu narsa chiqyapti, 400 piksel bo'lib turibdi. Ya'ni buni ichiga endi biz background image qilib boyaga rasm berib o'ramiz. Endi background image URL bunaqani ichiga nuqta img ni ichiga kirib photo1.jpg. Ana. Demak, boyaga rasm chiqdi. Chat taraf bo'ldi. Endi o'ng tarafni bitirsak, ish al. Demak, home info image. Endi xuddi shunaqa pastga tushib home info content. Bunga mana bu float left bo'lgan bo'lsa, bunga ham float left ko'rsa bo'ladi, float right ham farqi yo'q, chunki 50% bo'lgandan keyin bu samo saboy 50% o'ngga turadi. Tak, bunga float right beramiz. Va bunga ham width 50%. Excuse me. Bunga ham height 100%. Height va text align center beramiz, ya'ni hamma tekstni o'rtaga olib berish uchun. Endi glavnisi padding. Ya'ni padding degandan keyin chap bilan o'ngga uncha emas, lekin glavnisi tepa bilan pastga, ya'ni tepa bilan pastga 50 piksel, chap bilan o'ngga 30 piksel. Shu video payti kelmasa bo'lardi. Endi bitta qolgan narsa nima bo'lyapti hozir bizda? Ya'ni общийga background colorni mana qattiq o'yini qora qilib berish. Uning uchun, ya'ni bular hammasi tayyor. Home info. Endi bunga kirib HTML ga o'tamizda info contentdan tashqari yashidacha mana bunga ham bersak bo'ladi. Class pg dark. Ya'ni boy birinchi qilganimiz o'shanda. Ya'ni bu yerda hozir полностью bo'ldi, no mana bu background image turgani uchun bu ustiga chiqib turibdi. Mana bu buni ham orqasida hozir background mana shunaqa rasm turibdi. Endi mana bu paragrafni ham ozgina pastga tushirsak bo'ladi. CSS ko'rsatib turib. Ya'ni home info ni ichidagi info content ichidagi birinchi paragraf yozib. Hop. Birinchi keldi, bunga ham boydagi padding bottom 20 piksel beramiz. Va bunga ham font size 18
piksel bersak, mana nisbatan kattalashdi va bu echki ham. Endi, ya'ni bu ham bitta, ya'ni header bitta, bu bitta va mana bu ikkitasi. Keyingi qiladiganimiz mana bu 3 ta holat. 3 ta holat bilan footer va menimcha bu videoga yetadi. Qolgan ikkita page keyingi videoda qilamiz. Xo'p. 3 ta narsa bu ham xuddi tepadagidek bo'ladi. Bitta div ochib olamiz, keyin ichidan 3 ta div ochib, uncha content va har bittasiga mana bitta 100% ichida 50 qilganimizdan keyin bu yerdan samo собой 33.3. Ya'ni 103 ga bo'lib bo'lmaydi, tenga 33.3% qilib qo'yamiz. Xo'p. Keyingisi, ya'ni section home info dan keyin aytaylik, nima turib section. Tak, bunga ham ID beramiz, чтобы o'zgarmasligi uchun. Features. Section features. Endi buning ichida sразу biramasiga 3 ta div ochamiz. Ya'ni div birinchi общий klassni bera olamiz, hammasining klassi box bo'ladi. Biz mana shu boxga float left и width 33% beramiz. Va buni bunday olib turib birinchi bittasini qolamiz, keyin hammasiga copy paste qilib turib faqat klassni o'zgartirib qo'yamiz. Xo'p. Buning ichida bizda birinchi galda boyagi ikonka bo'ladi. Bu boyagi font osimi ishlatilinishi. I class. Ya'ni bu yerda class image bilan emas, class orqali beriladi. Tak, fa hotel. Ya'ni mana shunday qilganimizda fresh. Tak, to'g'ri. Bu hozir qatgadir tepaga chiqib qoldi. Sababi mana bitta qanaqa ko'raylik, qattasan. Features box fa hotel. Nega chiqmadi bu? Internet yaxshi bo'lgani uchun tak, network refresh qilsak. To'g'ri. Men hali boya anaqani ko'rdim, lekin HTML ga hali qo'yganim yo'q. Mana bitga. Ya'ni link birinchi bizani CSS, keyin o'sha font osimi saytida bor, buni olsanglar bo'ladi. Paste qilaman deb hozirgi link, ya'ni link rel style sheet o'sha font osimi anaqasiga mana bu integrity cross origin shunchaki biza localdan turib undagi narsani olayotganimiz uchun mana qanaqadir kelib beradi. No, bu bo'lishi kerak. Ya'ni boyagi font osim ishlashi uchun. Bismillah. Ana, kichkina bo'lib turibdi. Hotelni belgisi, ya'ni buni hozir kattalashtiramiz, katta qilib qilamiz. Bo'ldi, chiqdi. Demak, fa hotel birinchi va by default bu juda ham bir kichkina bo'lib chiqib keladi. Buni kattalashtirish uchun fa 3x bu 5 gacha. Ya'ni 3x, 4x, 5x, ya'ni 3x deganimizdan keyin shu turishda buni mana 3 barobar kattalashtirib beradi. A'lo. Hop, ikonkani tagidan aytaylik bitta h3. For example, it's going to be create location. Va buni tagidan bitta paragraf. Aytaylik lorem on. 17. Ha. Mana shunaqa, ya'ni bu. Endi mana bu ko'rayotganimizdek 3 ta box 3 xil background rangda. Shuning uchun mana bunga boxdan tashqari bg light beramiz. Ya'ni o'shanda bu mana birinchisi light oldi. Bu by default div 100% width oladi. Buni CSS dan to'g'rilaymiz. Endi mana bu box divni olib turib bir, ya'ni boxni o'zini features ichidagi olib turib bir, ikki marta paste qilamiz. Demak, uchinchisi ham bg light, ikkinchisi bg primary bo'lib qoladi. O'shanda mana xonasi chiqadi, great location. Bularni to'g'rilab chiqamiz. Aytaylik, ikkinchisida free meals. Mana bunaqasi fast utensils. Wait, nima chiqib ketdi? Tushunmadim. Free meals. Utensils.
Ya'ni bu o'zi boshqa logotip beradi. Va sirali uchinchisini ham to'g'rilab olamiz. Fitness room. Bu yerda endi fast va hotel o'rniga dumbbell. Yani tekstlar qo'varadi, ular ham epson bo'lgan holatda. Ya'ni mana hotel, free meals fitness room for dumbbells. Endi buni ham HTML bo'ldi. Birinchi galda HTML ni qilib oldik. Endi buni ham CSS ga o'tamiz. Tak, bu yerda endi features sectionda ochib olamiz. Hop. Nuqta box. Ya'ni bu uchala bo'lgan tegishli bo'lib 3 ta narsaga nima qilamiz? Bunga width 33.3%, float, left. Mana 3 ga bo'lib berdi, o'rtada turdi. Endi bularga padding beramiz, чтобы sal tepadan pastdan qilish uchun. Demak, bunga padding 50 piksel. Ya'ni bu div va razmerini kattalashtirmagan holatda ichida shu narsani o'rtaga olib tushib beradi. Tak, padding 50 piksel va har doimgidek text align center ichidagi hamma kontentni o'rtaga olish uchun. Mana bu internetdan kelyapti, shunchani qaro, ana. Fitness room, free meals, great location va albatta ko'rayotganingizdek mana bu bir-biriga sal yopishib qo'ygan. Shuni hisobiga nuqta box I, ya'ni ikonkaga margin bottom 10 pixel beramiz. Ozginagina o'shanda bo'ldi. Mana bular chiqadi. O'zi buni ham local ga olsa bo'ladi. Demak, header tayyor, showcase, left and the right, 3 tali. Endi oxirgi qolgani footer qismi. Ya'ni HTML ga o'tib sectiondan keyin xuddi boydagi HTML5 semantic tag footer ochamiz-da. Tagidan bitta paragraf hotel BT va boyagi mana bu copyright signni olish uchun HTML special characterlar bor. Ya'ni buniki and sign copy mana o'zi chiqarib beryapti. Copy 2019 all rights reserved. Bu yerda endi mana oddiygina olib chiqib keladi, bittagina text, lekin bizda bu yerda backgroundda qora bo'lgan text. Demak, buni ham endi CSS ga o'tamiz. Aytgancha menga ID bermadik. Main footer. Bunga o'tib /main footer. Tak, birinchi galda albatta text align center, что hamma content o'rtada turishi kerak. Background color 3 ya'ni background seri, to'q seri. Color ichidagi rangi oq va padding tepa bilan pastga berib qo'yish uchun chap bilan uncha rol o'ynamaydi bu yerda hozir, chunki shundan ham text o'tadi 20 piksel. Tak, shoshmaymiz. To'g'ri, sababi nima unaqa bo'lyaptiki? Mana footer ustiga chiqib qolyapti, sababi manba float left right bo'lganligi uchun. Ya'ni boya aytganimdek, ustiga chiqib qolish. Shuning uchun biza footerdan sectiondan keyin mana ikkitasi ham float bo'lganligi uchun bir-biriga ta'sir qilmadi. Ketmagan bu floatlar, bu float right bo'lib ketganligi uchun. Pastdan bittagina div ochib qo'yamizda, bunga class CLR, ya'ni boyaga clear berib qo'yamiz. O'shanda bismillah. Ana. Hammasi joyiga tushdi. Demak, home page tayyor. Уже videoyimizda ham mana ko'rsatish bo'yicha retorment, menimcha ortiqcha ketib ishlashlar bilan bir 50 minut bo'lsa kerak.
bugunga yetadi. Qolgan ikkita page bu juda ham oddiygina. About va contact. Bugundan ko'p vaqt ketmaydi, sababiki bizda bor, header tayyor, footer tayyor. Bu yerda ham faqat mana bu ikkitaga bo'lib turib, ikkitasini qiladigan bo'lsak bo'ldi. Demak, buni endi keyingi videoda davom ettiramiz. E'tiborli uchun rahmat.